بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Aziz birodarlar, qadrdon aka uka, opa singillar, bugun navbatdagi savol-javob suhbatimizni boshlaymiz. Avvalo, dolzarb bo'lgan mavzulardan bir savol juda ko'p keldi. Menga telegramlarim, bu messenjerlarimda juda ko'p odam savol tariqasida jo'natdi. To'g'rirog'i bir ovozni jo'natishdi. Ahli ilmlarimizdan bo'lgan Isoqjon domlamizni bir gaplarini va bu gapning asli, ya'ni ma'nosi qanday va biz bugungi kunda kassa qilib o'ynayotgan gaplarda pul yig'ib, shu pulni oyma-oy olayotgan faoliyatimiz to'g'rimi, joizmi degan gap. Va bu juda ko'p talabalar, ahli ilmlar doirasida aylandi. Juda ko'pchilik bu masalalarda savol berishdi va ulamolar, bugungi kunning peshqadam bo'lgan ahli ilmlari, qorilar, olimlar, bu Turkiyada, Misrda, bizni o'zimiz yurtlarda yurgan musulmon ulamolarimiz masalani o'rganib chiqishdi va biz ham buni o'z o'rnida yetkazishlikni ma'qul ko'rdik. Savol o'sha kassa joizmi? Isoqjon domla aytgan gap qaysi ma'noga tegishli? Hazrat rahimahulloh joiz emas deganlari, yana bir muddat o'tib joiz deganlari to'g'risidagi gaplar va zikr ahlidan so'rangda 2011-yilda Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahulloh joiz emas deganlari savol javob zikr ahlidan so'rangda 2014-yilda qarz bergan pulini o'zini olsa joiz deganlari va zikr ahlidan so'rayning fatvolari aralashib, xullas kim nima deyishni bilmay, to'g'risi ko'pchilikni boshi aylandi. Endi biz buni ilmiy jihatdan haqiqatini ochib qo'ysak va qaysi ishimiz joiz va ulamolarimiz joiz demaganda qaysini aytishgan, joiz degani qaysi ekanligini ko'rib chiqamiz. Avvalo, kassalarni turlarini ajratib olaylik. Bizda O'zbekistonda kassa deganda nima tushuniladi? Gapdagi kassa bor va u ham turi bor. Ba'zilari bor, ma'lum bir summani yig'iladi. O'sha summa bilan gap o'ynanadi. O'sha summa yig'ilganda qur'a bilan o'sha summani bir kishiga beriladi. Keyin boshqa keyingi oyda boshqa odam, keyingi oyda boshqa odam. Bitta turi bu. Yana bitta turi bor, har oyda ma'lum bir go'shtni mablag'ini yig'ib qo'yiladi. Go'shtning narxiga pichib qo'yiladi, ya'ni bu turi bor. Uchinchi turi bor, kassa ichida kassaga tegishli bo'lgan yig'ilishda gapda ovqat qilinadi. Ba'zi qo'li yupqa odamlar o'sha ovqat qilishlikka u qadar imkoniyatlari yetmagani uchun gapdan chiqib ketishlikni xohlashsa, gapni gashtakdagilar aytishadiki, chiqib ketmagin, kassadan chiqarib yuboramiz bu pulni deydi. Yana bitta turi kassa deyilganda yor do'stlar, sinfdoshlar yoki tengdoshlar ichida to'y uchun yig'iladigan pul. Uni ham nimagadir chaqib qo'yish bor yoki ma'lum bir summada yig'ish bor. Mana shunga o'xshagan turlari bor. Bulardan qaysi biri joiz desa, bulardan bittasi joiz. Qaysi biri? Masalan, o'sha gapda aniq bir summani yig'ib qo'yish, aniq bir summani, xoh u 50 dollar bo'lsin, xoh 100 ming bo'lsin, xoh 200 ming bo'lsin, aniq bir summani yig'ish va o'sha summani qur'a bilan tashash va nizoga olib boradigan masalalarni yopish, janjal to'polon qilmasdan nizoga olib borishligiga yo'l qo'ymaslik. Undan tashqari qur'ada chiqqan odam qur'ani sotmaslik. Ba'zi odamga zarurat bo'lib qoladi, boshqa odamni pulini olib, qur'ani menga sot deydi, qur'ani ham pulga sotishyapti. Joiz emas u. Xo'p. Endi joiz mana shu dedigin. Joiz maslarini ham sanab o'tamiz, nimaga ekanligini aytamiz. Joiz ekanligiga ulamolardan mana men aytayotgan hozirgi guruhni, ya'ni ma'lum bir summani yig'ish, o'sha summani past baland qilmasdan, masalan 50 dollardan o'ynasa, 50 dollar bir kruk aylangunga qadar o'zgarmasa,
bergan pulini asta-asta berib-berib, keyin bitta to'plab olsa. Bu joiz, bu haqida qadimgi kitoblarimizda masalalar kelgan. Xossatan Shofiylardan bo'lgan Imom Qalyubiy rahimahulloh o'zlarini xoshiyalarida, xoshiya deganda Imom Navoviyning sahih Muslimga yozgan sharhlariga xoshiya yozganlar. Shu xosiyani 2-chi jildida aytgan ekanlarki, "Al-jum'atul mashhura baynan nisa bi an ta'khuda imra'atun min wahidatin min jama'atin minhunna qadran muayyanan fi kulli jum'atin aw shahrin wa tadfa'uhu li wahidatin ba'da wahidatin ila akhirihin jaiza kama qalahu al-waliyul iraqi." Xo'p, Qalyubiy aytibdilarki, Qalyubiy bu kishi 1060-69 sanada dunyoga kelganlar, qadimgi insonlardan. Bu kishi aytibdilar, juma deb atalar ekan u paytlarda. Chunki har juma yig'ilishar ekanda ayollar. Ayollarning orasida odat bo'lgan mashhur voqea bor. U qanaqa? Juma, jumalik. Hozir bizda shanbalik bo'lib ketdi. U paytda jumalik. Har juma yig'ilishar ekan ayollar. O'sha jumalikda bir ayol jamoatga pul tashaydi. Hamma jamoat pul tashaydi. Ularning ichidan bittasi o'sha jamoatdan muayyan mablag'da yig'ilgan summani o'ziga oladi yoki muayyan oyda oladi. Har juma olishi mumkin, har oy olishi mumkin. Har bittasi bergan pulini to'plab-to'plab navbati kelganda bir oylik summani oladi. Ya'ni bir oyda navbati kelganda keyingisiga navbati o'tgan o'tadi, keyingisiga beradi. Sodda qilib aytganda bizi gap kassa shu. Qadimda ayollar o'ynar ekan, hozir erkaklar ham o'ynavordik. Masalan, men o'ynamayman, lekin erkaklar orasida ham mashhur. Mana shuni nima deyaptilar? Jaiza deyaptilar, joiz. Nimaga? Chunki bu joyda Nabiy sallallohu alayhi va sallamga nisbat berilgan kullu qardin jarra naf'an hadisi bor. Fa huwa riba. Har bir qarz manfaat keltirsa ribo bo'ladi. Degan matn aslida zaif mavzu deganlar ham bor bu hadisni, lekin bu hadisning turuqlari ko'pligi uchun hasan darajasida hukm olishlikka yaraydi deydi ulamolar. Qarz beryapsiz u manfaat olmayapsiz ustiga. Qarz beryapsiz, ustiga manfaat olmaysiz. O'sha qarzi o'zini masalan 1 yilda 50 dollardan qancha berasiz? 500-600 dollar pul berasiz. Siz o'shani 600 dan olasiz bo'ldi, ko'p pul olmaysiz. 600 boshida olsangiz, qolganiga 600 qaytadan berasiz, ya'ni. Mana shunga o'xshagan masalalar joiz, ustiga qarzi, ustiga manfaat yo'q. Endi bu joyda Hanafiylarda, biz ulamolarimiz Hanafiylarda bitta masalani oldinga surishgan. Manfaat faqat moddiy emas. Manfaat faqat pulda emas. Manfaat o'sha pulni asrab berishlik ham manfaatga kiradi. Xuddi suftaja degan masala bor. Bir kishiga pulni berib qo'yasiz, pul olmaysiz, qarz ustiga pul olmaysiz. Pulni berib qo'yasiz, u pulni muhofaza qilib berganligi ham sizga manfaat. Mana shu jihatdan joiz emas degan ulamolar ham bor. Lekin aksar ulamolar bu masalaga nima deyshti? Bu masalaga joiz deyshti. Shuning uchun biz o'sha matnlardan bittasini keltirdik. Hofiz Iroqiy ham bunga joiz deganlarini keltirgan ekanlar. Bugungi kunda vaqat sodara bi jivaziha qarorun bil aktariyati min hay'ati kibaril ulama. Kibor ulamolar hay'atida aksar ulamolar bunga joiz deb ruxsat berishdi. Aynan mana shu gapga, mana shu masalaga joiz. Endi Isoqjon domla aytgan gap, u joiz emas deganlari nima u qaysi desa, Isoqjon domlaning gaplarida jon bor. U kishi aytayotgan masala o'sha joiz maslarida. Masalan, go'shtga chaqib qo'yadi ba'zilar. Joiz emas, chunki go'shtning narxi o'zgarib turadi. Bergan pulingizni ustiga qarz foyda keltirayotgan bo'ladi, bu joiz emas. Yoki to'yona qilish. To'ylarda to'yonani qarz qilib qo'yishlik. Joiz emas. Nima uchun? Chunki meni masalan 8 ta farzandim bor, meni o'rtog'imning 2 ta farzandi bor. Men 8 marta to'y qilsam, hamma menga 8 marta yig'ib beradi. Do'stim 1 marta to'y qiladi, men 1 marta yig'ib beraman. 7 ta foyda ko'rgan bo'laman. Qarz berib 7 ta foyda ko'ryapman. Harom, joiz emas. To'yona masalasini birodarlar, tabarruan bo'lsa, masalan, insonni majburlanmasa, xohlaganini bersin, keyin kutmasin. U joiz u. Lekin to'yonani kassa qilib qo'yishlik, do'stlar o'rtasida to'yni shart qilib qo'yishlik joiz emas. Qarz qilib qo'yishlik joiz emas. Kassaga ovqat ni kassadan chiqarib yuboramiz, keyin ustini foydasini o'sha uyi egasiga beramiz deyish, bu ham joiz emas. Nima uchun deydi ulamolar? Bunda ham manfaat bor. Nimaga? Har kim bir xil ovqat qila olmaydi. Bir kishi qilgan ovqatni narxi 10 kishiga, misol uchun 500 mingga aylansa,
boshqa oilaga borsangiz unikida 300 mingga aylanadi, yana boshqasiga borsangiz 700 mingga aylanadi, ovqatning tafovuti riboga aylanib ketib qoladi. U joiz emas. Hazrat rahimahulloh ham dastlab joiz emas deganlarida mana shunga o'xshagan kassalarni joiz maslarini joiz mas deganlar. Joiziga 2014 yilda zikr ahlidan so'rayinda turibdi linki, kirib ko'ringlar, o'qinglar. Unda aytganlarki, bergan pulini o'zini olsa joiz. Ya'ni joiz turi mana shu tur. Demak, umumiy xulosalaymiz birodarlar, umumiy xulosa. Buni al-adatu muhakkama degan qoida bor. Odat, ya'ni amal qilinadigan mahkamlangan ish, ya'ni odat odatlarda joriy bo'lsa, shariatga zid bo'lmasa, unga amal qilinaveradi. Isoqjon domlaga hech qanaqa rad deb aytayotganimiz yo'q. Isoqjon domlaning gaplarini quvvatlayapmiz. Isoqjon domla hafizahulloh aytgan gaplari bergan pulingizni ustiga foyda keltirsa joiz emas. To'yonadagi kassalar, to'yonani qarz qilib qo'yishlik joiz emas. Ovqatni kassaga, ya'ni ilova qilib, o'shani majburlab bir kishini ustiga boshqa pul qilishlik joiz emas va kassani nimanidir narxiga pichib qo'yib, ya'ni kelishib qo'yib qilishlik joiz emas. Nimaga? Narxlar o'zgaradi, keyingi kunda ribo bo'ladi. Qur'oni Karimdagi oyat bu masalalarda "Vala ta'kulu amvalakum baynakum bil batil" degan. O'zingizlarni oranglarda botil yo'l bilan mol dunyoliklarni yemanglar. Molinglarni botil yo'l bilan yemanglar degan. Botil yo'l o'sha ribo yo'li bor. Qimor yo'li bor, aldab olib qo'yish bor, zulm yo'li bilan olish, bular hammasi harom. Lekin botil bo'lmagan yo'l bilan o'zaro bir-birlariga manfaatlantirishligini Alloh taolo joiz dedi. Masalan, savdo yo'li bilan joiz va bergan pulingizni o'zini qaytarib olish bilan joiz. Bu joyda faqat sharti bor. Sharti shu, qur'a tashlab, qur'ani yutgan odamdan qur'aga pul berib sotib olish. Bu shubhalik va undan tashqari menga chiqmadi, senga chiqdi, janjallashish to'g'ri emas va bergan summani o'zimni o'ynash. Dollar bersa dollarga, so'm bersa so'm bilan o'ynasin. Shu. Endi boshqa turlarini joiz qilishlik uchun uni tabarruat qilish kerak. Chunki masalan deylik, sug'urta joiz emas shariatda. Shariatda sug'urta joiz emas, lekin at-ta'minu ta'avuni yoki al-qardu ta'avuni degan tur bor. Nima degani bu? O'zaro yordam sug'urtasi. Yoki o'zaro yordam qarzlari. Bular joiz. Bu qanaqa bo'ladi desa, bunda hech kimni majburlanmaydi. Kursdoshlar, sinfdoshlar yig'ilasiz, ichingizda boylar bor, kambag'allar bor, har tur inson bor. Nima qilinadi? O'rtaga pul yig'iladi. Bu majburiy emas. Masalan, meni qurbim ko'tarsa 10 ming beraman, sizni qurbingiz ko'tarsa 15 ming berasiz, narigi do'stimiz qurbi ko'tarsa 50 ming beradi, o'rtaga tashlaydi. U yig'iladi. U nima deyiladi uni? Al-qardu ta'avuni deyiladi yoki at-ta'minu ta'avuni deyiladi. Yig'ilgan summada kursdoshlar yoki sinfdoshlar o'zlarining ichlarida qo'li kaltaroq bo'lgan odamlarni to'y-to'ychug'iga yordam beriladi. Qarzga botib qolsa yordam beriladi, uy olmoqchi bo'lsa yordam, mashina olmoqchi bo'lsa yordam beriladi. Bu boylarning kambag'al do'stlarini qo'llab-quvvatlash uchun yig'iladigan kassa. Bu majburiy emas. Yana qaytib aytamiz, bu joiz bu. Agar uni majburiy qilib qo'yilsa, u joiz bo'lmas edi. Yuqorida aytganimizdek, majburiy ta'avuniy narsalarda, ya'ni o'zaro yordam masalalarida majburlash joiz emas. Endi yana o'sha gap masalasida ba'zi masalalar yuzaga chiqadi. Mana gapga pulni to'ladi deb kishi dunyodan o'tib qoldi. Nima bo'ladi desa, u to'lagan mablag'ini merosxo'rlariga o'sha gapdagilar yig'ib berish kerak. Mana shunga o'xshagan narsalarni gapni gap boshi bor-ku, gap boshi hisobini olish kerak. Ya'ni shariatga ko'ra bu masalalar qay darajada nazorat qilinishligi ahamiyatli. Buni bilib qo'yish kerak. Ko'pchilikni oldi berdisida shu masalalarni to'g'ri yetishimiz kerak. Demak, umumiy xulosa. Kassa degan gaplarning barchasi ustozlarimizdan Isoqjon domla va u kishini ham ustozi, bizni ham ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahullohlarning aytgan gaplari joiz mas turlariga tegishli. Joiz turi bor, u joiz turi joiz. O'shani so'rab, surishtirib, hamma gap gashtakda yurgan odamlar to'g'ri masalasini hal qilib olsin. Albatta bu bo'laveradi. Bergan pulingizni o'zini qaytarib olishligingiz, ya'ni 50 dollar berdingizmi? Shu asosda 50 dollardan ko'paymaydigan, kamaymaydigan bo'lsa, "Vala ta'kulu amvalakum baynakum bil batil" oyatiga muvofiq o'rtada o'zaro botil yo'l bilan pul yeyish bo'lmaydi. Hozir aytishimiz kerak bo'lgan
masala shundan iborat. وانتشت روحي.